Mana orqa tarafdan juda ham chiroyli bo'lib chiqdi, rolna bo'lib. Mana hozir ko'tarib ko'rsataman. Mana etagi. Mana tepasi. Yana bitta maslahatim, mana shu ishni yaxshi ko'radigan opa-singil qizlar o'zim bilgan hamma sirlarini, sekretlarini sizlarga Assalomu alaykum, aziz mehribon opa-singillarim. Bugun yana bitta ko'ylagini tikmoqchiman. Bugungi tikadigan ko'ylagimni ham bichilishini va tikilishini sizlarga batafsil ko'rsatib borishga harakat qilaman. Bu fasondagi ko'ylakni avval ham tikkanman-u, lekin podrastkoviy 38-razmerdagisini tikkanman. Bugungi bu tikadigan ko'ylagimizning razmeri esa 46-razmer. Shuning uchun sizlarga bo'lishishni xohladim. Material bilan tanishtirib o'taman. Materialimiz bunisi ham shtapel 3 metr. Endi esa bichishni boshlayman. Ko'ylagimizning razmeri daftarga yozilgan. Mana shunga qarab sizlarga tushuntirib boraman. Avval utuklashimiz kerak bo'ladi qizlar. Avval dazmollaymiz. Bichishdan oldin bir marta mana shu bichadigan materialimizni polni dazmollab chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana shunda bichishimizga ham oson bo'ladi va bichim chiroyli chiqadi. Bir xil, bir tekis chiqadi. Qizlar, ko'ylagimizni tepa qismi alohida bichiladi-da, keyin etak qismi отдельно alohida kesiladi. Hozir birinchi bo'lib ko'ylakning tepasini, oldi va orqasini qirqib olamiz. Mana hozir materialni 2 qavat qilamiz. 2 qavat qilamiz, kengligini esa mana bu sentr grudidan chiqaramiz. Ko'krakning umumiy aylanasi 95 cm ekan. Mana shu 95 cm biz 2 ga bo'lamiz. 47,5 bo'ladi. Chok uchun tashlaymiz. Unisi bunisi bilan mana bor 49 cm 2 qavat qilib olamiz mana shunaqasiga. Qizlar, mana bu yerdan hisoblayapman. Mana 49 cm bo'ldi. Nimagaki, mana bu yeri ko'rib turgan bo'lsalaringiz, ko'rinayotgan bo'lsa, mana bunaqa ekan. Shu uchun mana bu yerini chiqarib olamiz. Endi mana shu materialni yana bir marta utuklaymiz-da. 2 qavat material. Bu yerda kengligi 49 cm bo'ldi qizlar. 2 qavat, kengligi 49 cm. Endi mana shu 49 cm yana bir marta qaytaramiz. Mana qayiramiz. Mana qizlar, bu yerda 4 qavat bo'ldi hozir. Qizlar, mana bu yerda qaranglar. Materialni ozgina mana bunaqa brak bo'lib qolgan joyi bor ekan. Mana shu joyini chiqarib tashlaymiz-da. Mana bu tarafdan ham ko'rinyapti. Juda 18 cm chiqadi. 17 cm ekan. Ostidan 17 cm ni chiqarib tashlaymiz. Mana qizlar. Endi mana shu chiziqdan pastini o'lchaymiz. Bizga tepasining uzunligi ko'krakning ostidan tushishi kerak. 36 cm bo'lsa bo'ladi. Ozgina mana bu yerdan chizamiz. Bu tarafi yelkasi bilan chiqib ketadi albatta. Mana qizlar 36 cm bo'ldi osti. Endi tepasini qirqib tashlayman. Mana. Endi bichishni boshlaymiz. Orqa yelkasining razmeri 37 cm. Demak, 37 cm 2 ga bo'lamiz-da. Chiqqanini bu yerga yozamiz. 18,5 cm bo'lsa, biz esa 19,5 ga qo'yamiz. 1 cm chok uchun yana tashlaymiz-da. 19,5 ga belgilaymiz mana. Endi esa bo'yin qismiga 9 cm tashlaymiz qizlar. Mana. Endi mana shu bo'yinning ostidan, mana bu qaytarilgan bukilgan joyidan pastga 3 cm tushamiz. Har doimgidek. Mana. Endi esa qizlar, mana bu yelka tarafdan 2 cm pastga tushamiz. Mana. Mana qizlar, endi mana bu yerdan 2 cm pastga tushamiz-da, keyin mana shu tushgan chizig'imizdan bu yergacha chizib kelamiz. Mana bunaqasiga, har doimgidek. Mana, endi bo'yin qismini yarim krug qilib chizib olamiz. Mana. Endi qizlar,
Mana bu yerdan pastga tushamiz 18 santimetr. Mana uni 18 santimetrni belgilaymiz. Endi mana shu yerdan shu yergacha to'g'ri chizib olamiz. To'g'ri chizishimiz uchun esa yoki mana bu yerdan bu yergacha razmerini bu yerga olishimiz kerak bo'ladi yoki mana bu tarafdagi nimani razmerini bu yerga olishimiz kerak bo'ladi. Materialni oshiqcha joyini razmerini. Hozir bu yerdan bu yergacha 19,5 edi. O'shani olamiz. Bu yerdan bu yergacha ham 19,5 bo'lishi kerak. Mana. Endi to'g'ri chizib olamiz. Mana qizlar. Endi esa sentr grudini aylamasi 95 santimetr edi. Bu yerda biz chok uchun ham tashladik va yana 1 santimetr chokdan tashqari oshiqcha tashlaganmiz. Demak 95 santimetrni 2 ga bo'lsak, 47,5 santimetrdan chiqadi. 47,5 santimetrni yana 2 ga bo'lamiz. 23,5 chiqadi qizlar. Biz mana shu 23 ga yana chok uchun 1 santimetr tashlaymizda 24,5 santimetrni belgilaymiz mana bu yergacha. Mana 24,5 santimetr mana bu yerdan bo'lyapti. Mana qizlar, bu yerdan bu yergacha sentr grudiniki 24,5 santimetr bo'lyapti. Bu yerdan bu yer yelka qismi esa 19,5 santimetr bo'lyapti. Endi qizlar, beli 90 santimetr, 90 santimetrni ham 2 ga bo'lamiz. Yarmi 45 chiqadi. 45 esa yana 2 ga bo'lamiz. 22,5 dan chiqadi. 22,5 ga 1 santimetrga qo'shib 23,5 ga belgilaymiz. Mana 23,5. Endi bu yerdan bu yerga chizib chiqamiz. Mana qizlar, endi mana bu burchakdan tepaga 3 santimetr chiqamiz tashqariga. Mana. Endi mana bu chiziqni o'rtasidan 5 mm tashqariga chiqamiz. Atiga 5 mm, yarim santimetr ya'ni. Endi aylantirib chizib chiqamiz. Mana bunday chizib kelamizda 3 santimetr o'sha tashqariga chiqqan tepa qismidan olib o'tamiz. Keyin mana bu 5 mm ustidan olib kelib, mana bu yerga olib kelamiz. Mana. Yana aytib o'taman qizlar, bu yangi o'rganayotganlar uchun. Mana shu qo'ltiqning ostiga shakl berishda qiynalishadi yangi o'rganayotganlar. Shu uchun hammalar mana shunaqa qilib chizib olib, keyin chizsalaringiz, shakllantirsalaringiz oson bo'ladi. Bo'ldi, endi qirqaman buni. Mana qizlar, bu yerda ko'ylagimizni oldi va orqasi edi, barobar bichdan. Endi esa ko'ylagimizni orqa tarafini olib qo'yamiz bir chetga. Hozircha olib turamiz. Endi buni ko'ylakni oldi uchun tayyorlab olamiz. Mana. Bunda biz oldi tarafini o'yilishini chiqaramiz. Juda katta bo'lmasligi kerak. 17 santimetr kessak bo'ladi. Mana 17 santimetrni belgilayman-da. Keyin buni ham yarim krug qilib chizib olaman. Mana. Endi qizlar, mana bu yelka tarafdan ham 1 santimetr pastga tushamiz, mana bu yerdan. Mana. Endi bu yerga chizib kelamiz. Mana. Qizlar, endi esa mana bu yerdan 1 santimetr ichkariga kiramiz. Mana. Endi esa qizlar, mana bu yerdan 1 santimetrni nima uchun tushiramiz? Ko'krakning ustiga tushadigan vitichka uchun. Bu uchun biz mana bu yerdan 7 santimetr pastga tushamiz. 7 santimetrni belgilaymiz. Mana. Endi mana shu belgidan mana bunaqasiga qiyshaytirib 12 santimetrga chizamiz. Mana. Bu vitichka bo'ladi qizlar. Endi qirqamiz.
Qizlar, mana bu yerga esa belga qo'yib qo'yamiz. Mana bu belgini esa orqa tarafiga o'tkazamiz mana bulavka bilan. Mana. Ko'ylagimizni oldi tayyor bo'ldi. Endi bunga aptechka qirqishimiz kerak. Birdaniga aptechkani ham hozir qirqib olaman. Mana shundan kesamiz aptechkani. Qizlar, sizlar esa chizmasdan turib qirqmanglar. Avval chizib olib, keyin qirqishlaring kerak. O'rganayotganlar. Chizmasdan qirqsalaring buzilib qoladi, buzib qo'yishlaring mumkin bo'ladi. Mana ko'ylagimizni oldi va oldi aptechkasi tayyor bo'ldi. Qizlar, endi ko'ylagimizni orqa tarafi, ko'ylakning orqa tarafini faqat mana bu ostki qismidan 2 sm olib tashlayman, 2 sm etagidan. Mana. Buni olayotganimning sababi mana bu ko'krakning ustiga tushadigan vitichkamiz borligi uchun olib tashyapman. Hozir mana ikkalasi teng bo'lib turibdi. Agar mana bu vitichkani tiksak, buni tikkanimizda o'sha mana buni razmeri uzun bo'lib qoladi. Shu uchun 2 sm olib tashyapman. Ham ko'ylak orqasiga tortib ketmasligi uchun 2 sm olib tashlaymiz. Mana. Qizlar, endi mana shu ko'ylagimizni orqasiga ham aptechkani bichib olamiz. Mana bu ko'ylagimizni orqa aptechkasi bo'ldi. Ko'ylagimizni oldi ham orqasi ham tayyor. Endi esa etagini bichamiz. Qizlar, ko'ylakning etagini mana bu materialdan bichamiz. Bu yerda hozir 2 qavat mana. Endi etakni kengligini razmerini olamiz. Etak kengligini razmerini mana bunga qarab olamiz orqa tarafiga. Mana. Hozir bu anchagina keng ekan. Qizlar, materialni chetidagi mana bu joyini olib tashlayman. Bu bizga mishayt beradi, xunuk chiqadi. Tikkan vaqtimizda qo'shilib qolsa, xunuk chiqaradi ko'ylakni. O'zi aslida qizlar, ko'p materialni cheti mana shunaqa bo'ladi-da, chekasi. Mana bu teshik mana bunaqa tikilgan, ana bu zavoddan chiqqan vaqtida shunaqa bo'lib chiqadi ko'p material. Основной velur, barxutlar shunaqa bo'ladi. Shunda ularni bichishdan avval birinchi bo'lib mana shu chetini qirqib olib tashlash kerak bo'ladi. Shtaplari ba'zisida bo'ladi, ba'zisiniki bu darajada bilinadigan emas. Agar bu darajada bilinadigan bo'lsa, обязательно olib tashlashlaringiz kerak bo'ladi. Mana men olib tashladim ikkala chetini ham. Mana endi hozir mana shu materialimizdan qirqib olamiz. Qizlar,
Bu uchun biz etakni umumiy, ko'ylakni umumiy uzunligini ko'ramiz. Ko'ylagimizning umumiy uzunlik bo'yi 105 cm ekan. Biz esa mana shu 105 cm dan 35 cm ni olib tashlaymiz. 75 cm qoladi. Mana shu 75 cm ni 3 ga bo'lamiz. Birinchi, ikkinchi etak uchun 22 cm dan qirqib chiqamiz. Tak, uchinchi etak uchun 25 cm kesamiz. 22, 22, 44 cm bo'lsa, yana 25 cm bilan 69 70 cm bo'lyapti. Demak, biz birinchi etak uchun 22 cm, ikkinchi etak uchun 24 cm, uchinchi etak uchun 26 cm kesamiz qizlar. Mana shunda chok poki bilan o'zi ko'ylak bo'yi razmeriga to'g'ri keladi. Mana hozir birinchi etak uchun tak 22 cm qirqib olaman. Mana bu birinchi etagimiz qizlar. Endi ikkinchi etak uchun 25 cm ajratib olamiz. Mana endi qizlar, uchinchi etagimiz uchun esa 26 cm. 27 cm olamizda. Lekin mana shu nimamizga, uchinchi etagimizning yoniga qo'shamiz ozgina. 27 cm olyapman qizlar uchinchi etak uchun. Mana. Qizlar yana yarimta mana shunaqani kesib olishimiz kerak. Hay, bitta kesaman. Bu o'zi hozir etak kengligiga tor bo'lib qoladi. Mana qizlar, oxirgi etakka ikkita kesdim. 27 cm dan ikkita kesib oldim mana. Bitta, ikkita. Endi qizlar, ko'ylagimizning yengini bichamiz. Hozir birinchi bo'lib qanaqa bo'lishini ko'rsataman. Mana bu ko'ylagimizning tepa qismi. Mana bu birinchi etak 22 cm lik. Bu hozir juda ham keng. Kengligi juda ham ko'p. Yonidan olib tashlayman. Mana qizlar. Yonidan olib tashladim. Bu birinchi etagimiz mana bunaqa bo'lib tushadi. Endi buni ostidan ikkinchi etagimiz tushadi. 25 cm lik ikkinchi etagimiz. Ikkinchi etagimizni ostidan kesmaymiz. Mana shuni boricha qo'yamiz. Kesib olib tashlamaymiz. Mana bunisi ikkinchi etagimiz. Endi uni ostidan, eng ostidan mana bu uchinchi etagimizni tikamiz. Uchinchi etagimizning yoniga mana bu keyingi qirqib olgan ikkinchi etagimizni teng yarmini qo'shamiz. O'rtasidan ajratib. Mana. Yarmini qo'shamiz bunga. Mana o'tib qilinmagani uchun qaranglar, osti qanaqa bo'lib turibdi. Mana qizlar, ko'ylagimiz xuddi mana shunaqa bo'lib chiqadi. Endi hozir ko'ylagimizning yengini bichib ko'rsataman. Mana birinchi etagimiz. Qizlar, endi shu 46-razmerdagi ko'ylak uchun yengni bichishimizni ko'rsataman batafsil.
Bu bizga kamlik qilar ekan. Shu uchun mana bundan kesamiz. Hay, bittasini bundan kesaman. Bittasini undan kesaman, qizlar. Lekin alohida kesaman bu safar ikkala yengni, chunki materialimiz alohida bo'lgani uchun alohida kesaman. Hozir qarab turinglar qizlar. 46-razmerdagi yengni bichaman. Demak biz mana shu buni uzunligi hozir 27 sm. 27 sm uzunlikdagi materialimizni ikki qavatga qaytaramiz. Kengligi esa 21 sm bo'lishi kerak. Bunaqasi. Yengni kengligi. Mana rovna 21 sm. Endi buni yaxshilab butunlayman, tekizlab. Mana qizlar. Mana endichi qizlar. Mana shu yengimizni mana bu tarafidan pastga tushamiz. Tak, 16 sm, 17 sm tushaman, 17 sm. 46-razmerli yeng bu, mana. Endi yengimizni uzunligini o'lchaymiz. 22 sm. Mana 22 sm. Bu tarafdan ham 22 sm belgilaymiz. Mana. Endi to'g'ri chizib olamiz. Mana qizlar, endi mana bu yerdan pastga 17 sm ga tushamiz, to'g'ri? Mana 17 sm ni belgilaymizda. Mana bu tarafdan mana shu 17 sm ga chizib olamiz. Mana 27 sm chiqyapti bu hozir. Qizlar, endi esa mana shu chiziqni o'rtasidan bo'lamiz. Mana. Endi bu chiziqni ham o'rtasidan bo'lamiz ikkiga. Buni ham o'rtasidan bo'lamiz mana. Endi mana bu tepa chiziqdan tepaga ko'tarilamiz 2 sm. Endi esa mana bu chiziqdan pastga 1 sm tushamiz qizlar. Mana. Endi chizib chiqamiz. Mana. Mana bu yerdan chizib kelamiz, 1 sm ostidan olib o'tamiz. Bu yerga olib kelib, mana buni o'rtasidan olib ketamizda, keyin mana bu 2 sm ustidan olib kelib, keyin mana bu yerga olib kelamiz. Tamom. Mana qizlar, endi esa yengni kengligini o'lchaymiz. Yengni kengligi 30 sm bo'lishi kerak. 30 sm ni 2 ga bo'lamiz, 15 sm bo'ladi. Chok uchun tashab 16 sm ni belgilaymiz. Endi shu belgidan bu yerga chizamiz. Mana bo'ldi qizlar. Endi buni qirqib mana qizlar, yengimiz tayyor bo'ldi. Endi ikkinchisini bunga bostirib, qirqib bichib olamiz. Mana yengimizning ikkalasi ham tayyor bo'ldi. Tepasini atmetika qilib qo'yamizda. Yengni ikkalasini ochib, o'rtasini mana bir-biriga ustma-ust qo'yib, yana qirqib olib tashlaymiz bir tarafini. Mana shu qirqilgan tarafiga ham atmetika qilib qo'yamiz. Mana qizlar, ko'ylagimizni yengi ham tayyor bo'ldi. Endi ko'ylakni tiksak ham bo'ladi. Qizlar, endi tikishni boshlaymiz. Tikishni nimadan, tepasidan boshlaymiz ko'ylagimizni. Birinchi bo'lib mana bu ikkala aptechkani bir-biriga qo'shamiz. Mana. Mana bunaqasiga. Faqat mana bu yelkasini ustini qo'shib chiqamiz. Mana bu yerini, bu tarafini, ikkinchi tarafini. Mana qaranglar qizlar. O'ng chapiga ahamiyat beringlar. Bir-biriga mana shunday to'g'ri kelish kerak o'ng tarafi. Bu tarafi ham chap, bu tarafi ham chap. Tikib ochganimizda mana o'ng taraf bo'ladi ikkalasi ham. Oddiy narsalarni ham nima qayta-qayta aytayapman qizlar, chunki men o'zim o'rgangan vaqtimda juda ham yosh edim. 15 yoshimda o'rganganman to'g'risi tikish bichishni. Shunda ko'p adashib qolar edim. Ko'p xato qilib qo'yib, qaytadan sotib, ikki ish bo'lar edi-da, qiynalardim. Shu uchun o'rganayotganlar doim mana shu o'ng chapiga yaxshi ahamiyat beringlar. Mana qizlar, aptechkani tikib chiqdim, ko'rsatganimdek qilib. Tepasini qo'shdim va aylantirib, overlock qilib chiqdim chetini. Endi esa ko'ylagimizni oldini orqasiga qo'shamiz. Mana bu tepa yelka qismini, keyin oldini aptechkasini, vitichkasini tikib chiqamiz mana bu yerini.
Mana qizlar, sizlarga ko'rsatganimdek tikib chiqdim buni ham. Mana ikkala yelkasini qo'shdim va ko'krakning ustiga tushadigan vitichkani tikdim. Endi buni yaxshilab utuklab olaman. Mana bu vitichkalari chokini tepaga qaratib utuklashimiz kerak bo'ladi. Qani qo'yib tikib chiqamiz. Bunga aptechkani mana bunaqasiga og'darib keyin qo'yamiz. Mana. Yana bitta narsa qizlar. Mana bu o'rtasiga achmetika qo'yishimiz kerak edi, qo'ymagan ekanman. Orqa tarafini ham o'rtasiga, oldi tarafini ham o'rtasiga achmetika qo'yishimiz kerak. Mana. Mana bu aptechkani ham o'rtasiga achmetika qo'yamiz. Oldiga ham, orqasiga ham mana. Mana qizlar, endi buni bunaqasiga ochamiz, o'ng tarafini. Ochib turib, qizlar, mana bu ko'krakning ustiga tushadigan vitichkani tikkan vaqtimizda mana bu yer ozgina mana bunaqa bo'lib qoladi. Buni qo'rqmasdan bemalol qirqib olib tashlashlaringiz mumkin, chunki razmer tashlab olingan. Mana kichkina tor bo'lib qolmaydi. 5 mm mana shu yonidan chiqib qoladi-ku, mana shuni bemalol qo'rqmasdan qirqib olib tashlaysizlar. Qizlar, endi aptechkani qo'yamiz bu yerga. Mana bu oldi tarafiga qo'yilgan belgini, mana bu belgini ustiga qo'yamiz mana. Aptechkani o'ng tarafini o'ng tarafga ustma-ust qilib qo'yamiz. Chapi ustiga bo'ladi. Mana o'ng taraf ostida, o'ng tarafi ko'ylagining o'ng tarafiga tushishi kerak. Endi mana shu belgini ustidan bulavka bilan qotiramiz. Mana. Endi mana buni yelka qismiga bulavka qo'yamiz. Ikkalasini yelka qismini bir-biriga tushiramizda, mana shunaqasiga rolni tushirishimiz kerak bo'ladi qizlar. Yaqinroqdan ko'rsataman. Mana bu aptechkani choki. Bu esa ko'ylakning yelkasini choki. Mana shu ikkalasi bir-biriga rolni ustma-ust tushsin qizlar mana. Agar videoga ham ko'rinayotgan bo'lsa, mana bu yerdan tikilgan, mana bu yerdan tikilgan. Mana shu ikkalasi to'chna bo'lib tushishi kerak bir-birining ustiga mana. Shunda chokimiz chiroyli bo'lib chiqadi-da. Keyin tikish vaqtimizda ham mana bu tikilgan chok bu oldi tarafiga qarab qolmasligi kerak, orqa tarafga qarab turishi kerak. Mana bu ostki tarafdagi chok ham, mana bu tiklagan chokimiz bu tarafga qayrilib qolmasin. Mana shu ham buzadi-da ko'ylakning vidini. Orqa tarafga qarab tursin, mana bunaqasiga. Endi bulavka bilan qotirib qistirib qo'yamiz bu yerga ham. Mana. Endi mana ikkala orqa tarafga qo'yilgan belgi bir-biriga to'g'ri kelyapti. Ustma-ust qo'yamizda. Mana bu yerga ham bulavka qistirib qo'yamiz. Mana endi qizlar, mana ikkinchi yelkani usti ham bir-biriga to'chna keldi mana. Buni ham mana shunday ustma-ust qo'yib, mana bu chokni orqa tarafga qayirib, ikkalasini ham o'zi utuklaganman, o'zi ham qayrilib turibdi. Endi mana shu yerga ham bulavka qistiramiz. Mana qizlar, bo'ldi. Endi buni aylantirib tikib chiqamiz. Mana qizlar, xuddi ko'rsatganimday tikib chiqdim. Endi bulavkalarini olamiz, keyin qirqib chiqamiz chokni oldigacha. Qizlar, yana bitta narsaga ahamiyat beringizlar. Mana shu boshlagan chokimizni mana razmeri to aylanib kelib, mana shu aylanib kelib oxirigacha bir xil ketishi kerak. Mana bu yerdan masalan 1 sm tashlashimiz kerak bo'lsa, to oxirigacha 1 sm da qolish kerak yoki 5 mm tashlaydigan bo'lsak, to boshlagan joyimizdan to oxirigacha mana shunaqa bir xil 5 mm da kelishi kerak qizlar. Agar mana bu yeri kattarog'i, mana bu yeri kichikroq bo'lib qolsa, ham ko'ylakni vidi buziladi-da. Shu uchun to'g'ri tikishga harakat qilingizlar qizlar. Mana endi kesib chiqamiz qirqib. Faqat mana shu qaytarilgan orqasini, oldini bukilgan joylarini kesamiz. Kesishda ham ehtiyot bo'lib, chokni kesib qo'ymasligimiz kerak. Chokni oldigacha kesamiz, lekin chokni kesib qo'ymasligimiz kerak. Qizlar, o'zim bilgan hamma sirlarini, sekretlarini sizlarga o'rgatishga harakat qilyapman. Tikish, bichishga qiziqadigan opa-singillarimiz, umid qilamanki, sizlarga bu videolarim foyda beradi va o'rganib olasizlar ko'p narsani. Yana bitta maslahatim, mana shu ishni yaxshi ko'radigan opa-singil qizlarimiz, bu ishni yaxshi ko'rasizlarmi, hech qachon tashlab qo'ymangizlar. Har doim tikib, bichib, mana shu bichish, tikishdan to'xtamangizlar. Mana shunda sizlarni malakalaringiz oshaveradi kundan kunga, o'z-o'zidan yangi narsalarni o'rganib ketaverasizlar. Hech kim o'rgatmaydi. O'z-o'zidan odam tikaversa, bichaversa, ishlayversa, o'z-o'zidan kallasiga yangi g'oyalar kelib, yangi narsalarni o'rganib ketaverasizlar. Agar tashlab qo'ysalaringiz, bilgan narsalaringiz ham eslaringizdan chiqib qoladi. Mana qizlar, hamma joyini qirqib chiqdim, mana shu bukilgan joylarini mana. Endi buni og'daramizda, mana bunaqasiga. Mana shu chok bor-ku, mana bu orqa tomondagi teskari tarafdagi mana shu aptechkaga qaratib, bu ko'ylak tarafga emas, mana bu aptechka tarafga qaratib bukib, bu tarafidan ustidan bostirib chiqamiz mana bu yerdan. Juda kattadan bostirib qo'ymaymiz, katta tashlab
где-то 1,5 mm yoki 1 mm tashlab aylantirib to oxirigacha tikib kelamiz. Mana qizlar, ko'rsatganimday hamma tomonini aylantirib tikib chiqdim mana. Qora ipda bo'lgani uchun, qora rang bo'lgani uchun unchalik bilinmayapti videoga. Mana polni aylantirib tikib chiqdim. Endi qizlar, mana shu aptechkani orqa tarafga qilib, mana chapiga og'darib, yaxshilab utuglab, keyin kleylab chiqamiz. Mana qizlar, nima qilib kleylab, utuglab chiqdim. Endi mana shu aptechkani boru qizlar, mana bu yerdan ilintirib tikib qo'yamiz, bu tarafidan ham tikib qo'yamiz. Mana bu yerdan ham. Tikayotgan chokimiz bu o'ng tarafiga o'tib ketmasligi kerak. Faqat mana buni o'zini bunga qo'shib tikib qo'yamiz. Keyin mana shu aptechkani har joyidan, mana bu yerdan, mana bu yerdan, bu yerdan bilimsiz qilib, maydacha qilib qora ip bilan ilib qo'yamiz. Tikib qo'yamiz. Chunki yuvilgan vaqtda bu kley ko'chib ketadi-da, agar tikmasak, keyin kiygan vaqtimizda aptechka tashqariga chiqib ketaveradigan bo'lib qolishi mumkin. Mana qizlar. Endi esa buni mana bunaqasiga qo'yib, yana bir marta to'g'rilab yonidagi oshiqcha, chok pok, mana bu oshiqcha chiqib qolgan joylarini qirqib tashlaymiz. Mana. Endi qizlar, buni yonini qo'shib chiqamiz. Yonini bitta tarafini qo'shamiz, ikkinchi tarafi ochiq turadi. Mana qizlar, bitta tarafini tikib qo'ydim. Endi esa etakni tikamiz qizlar. Mana bu birinchi etagimiz, bunisi ikkinchi etagimiz. Hozir birinchi etagimizni mana bu tepasini to'g'ri tikib olamiz. Keyin ikkinchi etagimizni ham mana bu ustini to'g'ri tikib olamiz boshdan oxirigacha. Mana qizlar, birinchi etak bilan ikkinchi etagni bir-biriga qo'shib oldim. Endi uchinchi etagimizni tikib chiqamiz bunga. Uchinchi etagimizni yoniga qo'shishimiz kerak ozgina. Hozir birinchi bo'lib mana buni tikib olamiz bu yerga qo'shib. Mana buni ham tikib bo'ldim, bir-biriga qo'shib, overlock ham qilib chiqdim, ustini ham tikib oldim bir yo'la. Endi buni ham mana bu chokni bitta ipini tortib, mana bunaqa qilib olamiz buni ham. Narigi ikkinchi etakka moslashtirib olamiz razmerini. Mana endi tikib chiqaman buni ham. Mana qizlar, etakning uchalasini ham bir-biriga qo'shib chiqdim. Mana. Keyingina chiroyli etak bo'ldi. Endi eng oxirgisi tepasiga qo'shamiz buni. Mana bunga qo'shamiz. Mana endi buni ham chokni bitta ipini tortib, ko'ylakning tepasiga moslashtirib olamiz razmerini. Mana qizlar, ko'ylagimizni hamma etagini qo'shib chiqdim. Mana. Juda ham chiroyli ko'ylak bo'ldi to'g'risi. Endi ko'ylagimizni yengini qo'yamiz. Mana. Ko'ylagimizni yengini ostini birinchi 2 marta mana shunday qaytarib olamiz. Juda ko'p qaytarmaymiz, xunuk bo'lib qoladi. 5 mm dan 2 marta qayiramiz mana shunaqa qilib. Keyin tikamiz. Qizlar tikishda ham mana shuni ham aytib o'taman, mana. 1 marta, 2 marta qaytardikmi, keyin tikishda masalan, mana bu o'rtasidan tikib ketmaysizlar. Yoki pastdan tikilmaydi. Ana bu yerdan tikishimiz kerak bo'ladi. Mana shu qaytarilganni tugagan qismidan, где-то
1 millimetr tashlab to oxirigacha tikamiz. Ana shunday chiroyli chiqadi. Mana qizlar, qanaqa qilib qaytarib chiqdim. Mana shunaqa qilib qaytarishimiz kerak bo'ladi-da. To'g'ri, akkuratni chiqadi mana ikkinchisi. Endi tikamiz yana dalishi. Mana qizlar, yengini ham tikib oldim. Mana bu yengini ustini mana bu yerdan to mana bu yergacha quruq chok bilan tikib chiqdim. Bu anavi taxlam qilib tushirishimiz uchun kerak bo'ladi-da, yelkasiga. Mana bu nimani bittasini tortamiz, chokni, ipini bittasini. Mana keyin mana shunaqa skladka qilib tushiraman. Qizlar, mana shu ipni bittasini tortganimizda, mana tortib keyin orqaga ketsa bu tez chiqib ketaveradi-ku. Shu uchun orqaga bu mana bu taxlam tirish bo'lib tushgani tez chiqib ketmasligi uchun mana bu ikkinchi ipni bitta tortib qo'ysak, уже mana bu yer qulflanib qoladi. Keyin chiqib ketmaydi, mana bu tirishtirganimiz orqaga qaytib chiqib ketmaydi. Buni tortamizda, keyin ikkinchisini bitta tortib qo'ysak, уже bu yer berkilib qoladi. Mana. Endi buni ko'ylagimizga qo'yamiz, qo'shib chiqamiz. Mana bu qo'yilgan belgisi bor tarafini mana o'zi 1 sm orqadan bo'lib turibdi. Ko'ylakni oldi tarafiga tushiramiz. Mana shu tarafiga tushiramiz. Bunisi ikkinchisi ekan. Buni ham tikayotgan vaqtimizda mana bu chok bor-ku, mana bu bilan mana bu. Bularni mana masalan bu yog'i oldi tarafi, bu tarafi orqa tarafi. Buni orqa tarafga yotqizamiz. Bu tarafga yotqizib qo'ymaymiz. Orqa tarafga yotqizib, mana bunaqasiga. Mana bu yengini ham mana shu aynan mana shu chokini orqa tarafga yotqizib, keyin ikkalasini mana shu ikkala chokni bir-biriga rolni ustma-ust qo'yib turib, keyin tikamiz. Agar birdaniga tikib ketishga baribir yangi o'rganadiganlar qiynaladi. Bu lavki bilan mana bunaqa qilib qistirib olib, keyin mana bu yerga qistirib, buni o'zimizga tortamiz, mana bu tarafga olamiz. Hop, bu tarafga olib, keyin mashinkaga solib tikamiz. Mana. Bu yerdan tikib kelamiz, aylantirib, mana tikib kelib, mana aylantirib tikib chiqamiz. Dalshi yana ko'rsataman. Harakat qilinglar qizlar. Mana bu tirish qilib tushirganimiz rolni yelkani ustiga tushsin. Shu skladkalar yelkani ustiga rolni bo'lib tushishi kerak mana shu yerga. Oldi tarafiga ham, orqa tarafiga ham bir xil bo'lib, chiroyli bo'lib tushishi kerak. Qizlar, mana xuddi aytganimdek, yengini ham qo'shib chiqdim. Juda ham chiroyli chiqdi. Birdaniga overlock qilib, ichini mana utuglab ham oldim. Endi ko'ylagimiz butunlay tayyor bo'ldi. Mana hozir men buni manekenga kiygizib ko'rsataman bir marta. Qizlar, juda ham chiroyli chiqdi, to'g'risi. Menga ham juda ham yoqadi bunaqa fason. O'zimga ham tikkanman bunaqa fasondan. Mana hozir oldidan ham ko'rsataman. Mana orqa tarafdan. Juda ham chiroyli bo'lib chiqdi, rolna bo'lib. Mana hozir ko'tarib ko'rsataman. Mana etagi. Mana tepasi.